Hammaga salom. Ushbu qisqa darsimizda yangi 2026 yilgi yangilanishda Telegramda tungi rejimni qanday yoqishni ko'rsataman. Birinchi bo'lib, telefoningizda Telegram ilovasini oching va asosiy ekranga o'ting. Yuqori chap burchakdagi menyu belgisini bosing yoki sozlamalarni ochish uchun profil rasmingiz ustiga bosing. Endi sozlamalar settings bo'limiga kiring. So'ngra qurilmangizga qarab chat sozlamalari yoki rinish appearance bo'limini tanlang. Bu yerda siz tungi rejim variantini ko'rasiz. Uni darhol faollashtirish uchun shunchaki tungi dark tugmasini bosing yoki o'tkazgichni yoking. Agar Telegram telefoningiz mavzusiga moslashishini xohlasangiz, tizimga mos system default tanlovini tanlashingiz ham mumkin. Bo'ldi. Yana ko'proq Telegram maslahatlari uchun like bosing va obuna bo'ling.